bu go'zal masjid bu Saudiyadagi eng go'zal masjidlardan biri bo'lib, buni eshitgan bo'lsanglar, hali Sulaymon Rojihiy degan odam bor edi-yu, milliarder. U milliarderligi bilan tanilmagan u odam. U odam milliard dollarlarni Alloh yo'lida ehson qilgani bilan tanilgan. Ya'ni juda ko'plab kasalxonalar, masjidlar, o'quv yurtlari qurgan. Endi o'ta saxiy odam. U odamning tarixini eshitsangiz, bitta odam shunchalik narsalar qilib oladimi bitta yashab o'tgan umri davomida deb o'ylaysiz. Alloh sizu bizdan ham shunaqa saxiy boylarni chiqarsin. Amin. Bir bu go'zallikka o'zi bir baho beringlar, qaranglar. Haqiqatdan buni ta'rifga til ojiz. Buni sekin ko'rish kerak buni. Faqat tomosha qilish kerak. Bu yerda shom namozini o'qish Alloh bizga nasib qildi. Sizlarni ham Xudo xolasa masjidlarda shom namozlarini, boshqa namozlarni ham o'qishlikni Alloh hammamizni ham yana qayta nasib qilsin. Amin.